Assalomu alaykum. Azizlar, bizda 19-kun. Biz mana Asma bilan darslarni boshladik. Asma hozir 8 ayro 2 mashqlarni qilyapti. Ko'rsatib qo'y. Chap qo'lingdan 8 ayro 2. 8. Aha, tez. 8. Bars jarayonidan qiziqarli va foydali videolardan ulashib boramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. 8 ayro 5. Qizim, endi tozalaymiz chap qo'l bilan. Aha, tozala, barakalla. Juda ham zo'r qilding. Endi qani chap qo'lni 8 qilamiz. 8 ayro 5. Ayro 5 ko'rsatish bilan. Aha, 8 ayro 5. Barakalla. 8 ayro 5. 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 Molla bilan darsdan oldim. Mana shu mashqni qilish. Birinchidan o'sha qizib olishga yordam beradi. Undan tashqari o'sha kichkina mayda motorikasi uchun ham juda ham foydali. Albatta darsingizda oldin shuni mashg'ulotni qo'ysangiz, bola kirishib ketish oson bo'ladi. Shamzikka qo'ling bilan Asmaxon tashla uni. Aha, ayram 8 qo'shamiz 5. Qo'shamiz 5. Javobing. Tez ayt. Necha? 6. Keyingisiga tayyorlan. Xo'p, tayyormisan? 8 qo'shamiz 1, ayramiz 3, ayramiz 5. 8 qo'shamiz 1, ayramiz 3, ayramiz 5. 8 qo'shamiz 1. Ayramiz 3, ayramiz 5. Necha bo'ldi qizim? 1 bo'ldi, barakalla. Keyingisiga tayyormisan? Tozala. 8 ayramiz 1, qo'shamiz 1, qo'shamiz 1. 8 ayramiz 1, qo'shamiz 1, qo'shamiz 1. Ayramiz 1 birinchi. Ayramiz 1, qo'shamiz 1, qo'shamiz 1. Javobing. 9. 9 bo'ldi. Tayyormisan keyingisiga? Tayyorman. 7 qo'shamiz 2, ayramiz 8, qo'shamiz 1. 7. Tez. 7 qo'shamiz 2. Yaxshi yuradi. Qarang, e'tibor beramiz. Bizda Abacus asmo bilan. Polo Abacus bilan tanishyapmiz. Biz tashib bosib turib hisob ko'tardik. Kelishdik. Misol ishlashga harakat qilamiz. Qarang, birni bosib turamiz, birni ko'rsatamiz. Endi bizdagi ikki qilsangiz kerak. Oyog'ingizni ikkita oyog'ingiz orasiga qilib, barakat. Endi qarang. Uch qilmoqchi bo'lsak, xuddi shunday qilamiz. 4 zo'r. 5 qanaqa bo'ladi? Ya, necha bo'lib qoldi? Bitta o'zi 5 bo'ladi. Endi qayta davom etamiz. 6, 7, 8, 9. Esda bo'lib tushunganingiz? Endi men sizga sanayman. Siz tez ko'rsatasiz, xo'pmi? 3. Kim bilan topish ko'ringiz? Aha. 5. Qani kim boshlaydi? Mana 5. 5 o'ziga bo'lsin. 5 o'zida. Zo'r. 3. Keyingisiga. Zo'r. Yaxshi. Sal to'xtalashtiramiz. 6. 7 keyingisi. Aha. 2 bu o'yin o'zi Klabakusda mina o'yini hisoblanadi. Ya'ni Asmo agar noto'g'ri joyi bosib olsa portlab ketish kerak edi. Hozir yana qayta qilamizmi yo bo'ldimi? Yana bitta qilamiz. Endi sal ayramiz 5 qo'shamiz 1. Javobimiz 2. Davom etamiz. Yangi misol 8. Ayru 8. Qo'shuv 3. Ayru 3. Nechi? 0. To'g'ri. Keyingisi 8. Qo'shuv 1. Ayru 2. Qo'shuv 2. Yo'q. To'g'ri. Keyingisi 8. Keyingisi 8. Ayru 8. 9. Yozib qo'yaman. Keyingisi tozalikni tamomlasangiz 0 bo'ladi. 0. Yana hisoblashadi. Ha, miyada hisoblaydi. 8. Xo'p. Qo'shamiz 1. Endi 4 ni ayiramiz. 4 ni ayiramiz. 5 ni ham tashlaymiz. Hech qoldi. 0 bo'ldi. Asmon yoqdimi? Keyingisi 2. Qo'shamiz 7. Xo'p. Ayni tashlaymiz 8 ni. 8 ni ayirish kerak. Endi birini ham tashlaymiz. Hech qoldi. 0 qoldi yana.
Keyin 8 qilamiz. 8. Xo'p, uzun. Bu kolobak ustimizni solishlash. Bolaga birinchidan tasavvurini yaxshilashga yordam beradi. Bu xuddi mental kartani oyoqlar uchun mo'ljallangan shakl. Albatta darslarda qo'llab. 8. 7. 8. 8. 8. Necha bo'ldi? Yoz. Olib ketdik. 8. 7 ayrasın. 8 misollarimiz qatorini ishlayapmiz. Buloq asma keyingisi. 1 qo'shamiz 8, ayramiz 7 qo'shamiz 1. 1 qo'shamiz 8, qo'lingni olib turmaydi, misol ko'rmayapman. 1 qo'shamiz 8, qo'lingni olib yoqdagi qo'lingni. 1 qo'shamiz 8, 1 qo'shamiz 8, ayramiz 7. Ayramiz 7. Qo'shamiz 1. Javobing. Necha? 3. 3 chiqdi, yoz. Keyingisi, tayyormisan? Tayyorman deb. Uçma, uç bo'ladi. To'r. Qo'shamiz 5. To'r qo'shamiz 5. 5 qo'sh. Ayramiz 8. Tez ayir. Qo'shamiz 1. Javobing. Yoz. 2 oq qushga o'xshaydi. Ketdik, keyingisiga o'tamiz. Sozalaymiz. 8. Asmon bilan darslarni tugatdik. Asmonga qaytamiz.